Oh, voy dod, bellarim, oyoqlarim, qo'llarim uyushib ketdi-ya. Qachon mana bunday yaxshi hayotda yashayman? Buni boyga o'xshab, boyga mazza otasini puliga yashab yuraveradi. Men otam ham o'lib ketgan, deyman, ajrashib tashlab ketgan. Yaxshi bir bakarashka bir shisha bo'lsa ham toza suvni yemayman, kartoshka, ichgan kartoshka. Voy dod. Charchab ketdim ya. Qara, ey, ey, chiqib ketaman tomga. Короче, jigarlar, ideyan itini iti keldi-da, qanaqa demaysizlar? Xullas, haligi Mirni uyiga boraman. Uyga borgandan keyin Mir deyman. Ey, Mir emas-ku, adashib ketdim shu ming bor. Boy oldiga boraman-da. Boy, men mana shunaqa santexnikman. Uyingizdagi bunaqa narsa grantingizni ko'rib beraymi, tuzatib beraymi deyman. Ha, desalar kirib tuzatib ko'raman. O'ylanib bitta ko'rgandan keyin ag'im video davomida ko'rib olasizlar. Короче, hozir boramiz Mir oldiga. Kim bor? Hello, nima gap? Assalomu alaykum. Chiqing baqir, chiqing, mana ochdim. Eshikni g'alati solib qo'yganman-da. Hop, assalomu alaykum. Boy, tinchmisiz, tinchmisiz? Men bo'lmish emasman. U haligi santexnikman, uyingizdagi ming bor o'zi, ming bor. Hop. Uyingizdagi grantda to'g'rilagan keldim, santexnikman xullas. Hop, yaxshimisiz ish qilib? Rahmat, zo'r. Haligi sizni narsangizni so'ratganim yo'q. Ha, o'chi eshigingizni. Nima deydi, qo'lingizdan ancha narsa keladimi? Keladi, keladi, o'qi keladi. Mana shu birinchi grant, nechta grant bu uyingizda? Bilmadim, 3 tacha shekilli. Boyligingizdan uyingizni olmosdan quraveribsiz-a? Ha, u. Hozir ko'rib beraman, siz ichkariga kirib nimadir qilib turavering, men hozir bitta ko'rib beraman. Ha, bo'pti. Chaqirarsan. Hamma narsa joyida. Eshitmas yo'q-ku buni. Eshitmas yo'q ekan grantlar. Qarash to'g'riladim, ishladi. Va boy, to'g'riladim. Keyin ketganimdan keyin ochib ko'ring. Ketganimdan keyin oching. Tema, tema, buziladi, buziladi. Bir pastda. Ha, tema, tema. Ha, молодец. O'z ketganimdan keyin ochasiz, yo'qmisam, vaqt soati borda ochishi. Ana, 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 bo'pti mana. Ikkinchisi mana. Bitta ham ishtim yo'q. Ishtim ham yo'q meni. Bo'ldi, tuzatdim. Ketganimdan keyin ochasiz. Bu yoqda ham bormi? Sen qo'lingni uchini ham tezmisan shekilli. Yo'q, ko'rdim, ko'rdim, men ko'rdim. Ha, bo'pti. Baqayver. Ana. Bu oshxona bo'lsa kerak-a? Ha, oshxona. Siz brat, siz puldan olib chiqavering, men to'g'riladim. Sen to'g'rilab ola, keyin olib chiqib beraman. Bo'ldi, boravering, ichib ketavering. Mana shu yerda qarab turaman. Qani nima qilarkansan? Ana, mana, mana, mana. Ana ishladi, brat, qarang, ishladi. Oching, oching. Zo'r. Hani tashqaridagilarni keyin ishlatasiz, xo'p? Mana ketganimdan keyin. Ha, bo'pti. Borib pulni olib chiqing, mana shu yerda o'tirib turaman, oshxona ekan-ku. Yo'q, yo'q, o'sha. Suv ko'raman, ukajonim. Asal ukam, bir chiqib turing meni. Xo'p, rahmat. Pulni olib chiqing, pulni. Ha. Seytlar ham bor ekan. Uylarni ko'rmadim, sandiqlarda nima borligini biratanlar. Ichkarilar, uylarda nima borligini ko'rmadim. Ko'rish kerak. Короче, hozir sekin kirib ko'rib ko'ramiz. Hozir bekib olaman uylarning orqasiga. Qaynani yo'q bo'ldi shekilli. Qayna u? Obbo, mana shu eshigini borku, havodan qilib qo'yaman shekilli. Jigarlar, bekib oldim. Ketdilar. Ozginadan kelsalar kerak. Jigarlar ozginadan kelsalar kerak, sekin kirib ko'rib chiqamiz nima borligini. What the hell? Yo'q, tegmamiz, tegmamiz. Keyin o'g'irlikka qaych qo'yib kelamiz. Qaych qo'yib kelamiz, jigarlar, qaych qo'yib. Kelyapti, kelyapti. Ko'rmay, ko'rmay, o'tib ketadi. Tilla bermoqchi edim bu bolaga, men bilmayman, tavba. Bo'ldi, bo'ldi, tashqaridan kelganini bilaman. Tashqaridan kelayotganini bilaman hozir. Boy! Voy, boy! Ha, bog' degan bu. Boy! Boy, pulimni bering, anu chaqirib qolishdi-da. Hozir chaqirib qolishdi-da. Shuning uchun qancha nima maosh yetadimi? Yo, rahmat, bratan, rahmat. Rozi bo'ling. Ko'risharmiz. Rahmat. Jigarlar, xullas bunga ovqat olib kelish kerak, keyinchalik olib kelaman. Endi tun tushishini kutishimiz kerak biza. Chunki tun tushgandan keyin hozir bekorchilik qilib yotib turamiz. Tun tushgandan keyin kamerani yoqaman. Voy dod, vah turibman, kech tushib jigarlar. Kech tushib to'la sandig'imni ochay, nima bor eshitma. Короче, bolalar sekin boramiz. Men boy uxladim, uxlamadim ko'rib qaytamiz sekin. Eshigini qulflamasa ham kerak bu. O'z qani o'tiraman. O kirdim jigarlar, kirdim. Sekin kiramiz endi. Qani sekin. Ovoz chiqarmaydi shu. Voy. Chiqillar ekan. Sekin ko'rish kerak. Eshikni ochmaymiz, eshik ilib qoladi. Bu bo'lmasin uchun ochmaymiz. Bo'lmasa yo'q. Voy jigarlar. Turdi. Qoch. Voy, chanqab ketdim, yomon chanqab ketdim, o'rgu. Bekinish kerak, jigarlar, bekinish kerak. Jigarlar, bekinish kerak. Suv ham kelmabdi-ku. Mayli. Ertalab turarman. Yo'q, yotdi, yotdi jigarlar, yotdi. Qaydan bilaman o'tgan? Sekin deraza bor-ku, derazadan qaraymiz. O yotibdi jigarlar, yotibdi. Bu yotibdi, sekin shundan foydalanib sekin kiramiz-da. Jigarlar ish qilib oxiri baxtiyor bo'lsin deya hamma pulni olib chiqib, yo'q, hammasini emas, bilinmaydigan darajada olib chiqib ketaman jigarlar. Mana nima jigarlar? Hujjat. Yo'q, jigarlar, miyam zo'rg'a keldi. Bular hujjat bo'lsa, uyning hujjati bo'lsa, buni sekin tortib olaman. Ertaga ertalabda kelaman boyni oldiga. Boyga aytaman, boy, mani hujjat, mani misol uchun hujjat meniki. Oy, tez bo'shatib qo'ying deyman. Davay jigarlar. Ki bu uyni sotsam dahshat pul bo'ladi. Короче, sekin ketamiz. Hech ketmaydi. Bo'ldi jigarlar. Endi tong tushishini kutish kerak. Yani kutaverasizlar endi. Endi boy uyimga kelib tekshirishi mumkin bor-ku. Bitta sandig'i sekin olib, yer tagiga bekitib qo'yaman. Boy bilasizlar, qanaqa xarakter borligini tekshiradi bu. Sinchkovlik bilan tekshiradi. Sekin mana shu yerga bekitib qo'yamiz. Yo'q, dokument, ha, dokument pulni hammasi. Jigarlar, qaranglar, boyliklarni. Vash ko'p o'g'illanman bor-ku. Jigarlar, mana sotgan. Endi ertalab tushishini kutamiz. Qani, let's go. Uxlagim ham kelmayapti. Mayli, tong tushsa kutib o'tirib, tong tushsa yoqamiz kamerani. Let's go. Tong tushib o'tirib uxlabman. Deganim yo'qda bilinadi. Jigarlar, tong ham otibdi. Jigarlar, tong otibdi. Bu kelyapti cho'da. Ya, assalomu alaykum akalar. Xullas, mana shu do'stimning kanaliga ham shuni o'tib obuna bo'lib qo'yinglar jigarlar mana. Mana shu narsadan yozsanglar ham bo'laveradi. Kommentariyaga, описанияларga qo'yib qo'yaman mana shu narsasini, akkauntini shuni o'tib shuni podpiska tashlab qo'yinglar jigarlar, ko'rganlar hamma. Mana shu bolani ko'paytirib yuboraylik, shu 100 ta bo'lsin хотя бы jigarlar, obuna bo'lib qo'yinglar iltimos sizlardan. Kattakon rahmat obuna bo'lgan bo'lsanglar. Videoni davom etamiz. Keling bu. Nima gap, bratish? Tinchlikmi, hozir yaxshimi? Qalaysiz, chidovmisiz? Rahmat, rahmat. Nima bu qo'lingizdagi? Nima qo'limdagi? Qo'lingizdagi nima? Hech narsa-ku qo'limda, hech narsa. Ana shuni menga bering qo'lingizdagini. Men uyimga ilib qo'yaman. Bering. Nimani beraman? Qo'lingizdagi rasmmi? Qo'lingizdagi rasmni bering, qo'lingizdagi rasmni. Ashni bering. Bo'pti. Ol, maza qil. Rahmat. Boy kecha yuzga santexnik bordimi? Ha, bordi. Ana shuni men jo'nataverdim. Nima kiryapsiz uyga? Kirmang. Ha, to'xta, uyini bitta ko'ray. Nima bo'pti? Yo-ma-yo. O'g'irlik bo'ptimi uyingizda? Kim o'g'irlabdi? Bilmayman, hujjatim ham yo'q. I, hazillashma. To'ping uy, qanaqa qilib unda? To'xta, baqaga. Ha. Короче, o'zi senga pul beraman. Mana, o'g'il. Xo'p. O'zimizga tushib qol. Xo'p. Mana shu kim o'g'irlaganini topib berasan menga. Ha, xo'p, bo'ldi. Mana qara. Ha. Yana oldingiz. Lamanjo ovoni. Oldim. O'shani topib ber menga. Xo'pmi? Xo'p. Agar topib bersan, topib bersan, xo'p, yana 10 ta qo'shib beraman. Xo'p, bo'pti. Voy, jigarlar, qo'ydiq tushirdi. Endi qayerdan topaman uni? Короче, jigarlar. Bo'ldi, qiziq emas. O'z hujjatni olamiz, qalbaklashtirdim-ku buni. Hujjatni olamiz, qalbaklashtirdim-ku, endi shartta o'zimga olaman. Va boy. Va boy, baqa chiq. Ha, birinchi nima gap? Salomat. 30 ta narsa bo'lib, men hujjatni bilsam nimaligini, bilsammi, men hujjatni nimaligini bilsammi, men ol ko'r. Qani? Ko'r, o'qi, kimning nomidaligini ko'r. Qani? To'xtab turasiz. Mana seni gapingni yomg'irami yo'q? Ursani yomg'ir kuyadi meni narsani. Ya bolama. Bitta daftarga o'g'irlar. Ha, o'ling. Tashang. Giring kelibdi-da shu. Yana olib bildi-yu. Hop. Qani? Ana, o'ling. Kimning nomidaligini ko'ring, boyvachcha. Xo'sh. Flex o'z nomida. Flex o'z nomida-ku, ko'rmishsizmi? Ha, bu narsa-ku bu. Nima? Prostoy-ku. Prostoy emas, ashe. Prostoy. Bering anaqa hujjatni. O'yi bo'shatib qo'ying. Kerak bunda, lama. Vazirli, pazirli o'ynamaman, bering hujjatni. O'yi bo'shatib qo'ying, tez. Bo'shating, bo'shating. Bu men nomimda. Bo'shating, tezlashing. Qani hujjatingiz bormi sizda? Qani bering. Bering. Soxta bor yo'qini o'ynabdi. Bering, jinnixona. Ber, chiq, bor, bo'shat, yo'q, men hujjatim bor. Qani yo'q? Nusxa bor, nusxa. Uyda nusxa bor. Beri chiqib qo'ying, beri o'zi urib o'ldirib qo'yaman, beri. Beri. O'lay kerak emas sandiqlaringiz. O'lay, o'lay, beri yo'q o'lay. Tez o'lay, hamma narsangiz o'lay. Bering, qayerda yashasangiz yashayvering, menga qiziq emas. U kambag'al uyiga ham tegmadimi? Nimaga? Sotaman sizga. Bo'pti, mana yana 10 ta olmos ber. Xo'p. Ashay sanga bo'ladi. Ber, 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 tezlash, tezlash. Berganman 30 ta. Yo'q, ber yana 10 ta olmos. Yo'q, berganman. Tezlash ber, bo'lmasam bermayman o'yi. Ko'chada qolib ketasan, tezlash. Qaytar meni yo'q qizim. Yo'q, ber, tezlash. Ber, ber, bul, ber, ber, ber. Voy. Sandiqqa qoldirib ket. Kerak emas u. Voy. Qayerda yashaysan? Topib olaman. Yomg'irda qayerga borasan? Topib olaman. Bo'pti, uyimning narsalarini yig'ishtirib oladi ikkinchi san. Bor, borib tur, bor, bor, bor. Borib tur, ber yo'q. Yerlar satishadi. Bo'ldi, ber yo'q sen, bitta, bitta oltin qoldi sanga. Bo'pti. Hey, jigarlar, hamma narsa meniki. Hujjat kserokopiya bor menda hozir. Hayvon ham tashlab ketibdi menga, yaxshi. Xo'p, jigarlar, video yoqqan bo'lsa, video yoqqan bo'lsa jigarlar, bitta like bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'yinglar jigarlar. Bundan cho'tki-cho'tki videolar oldinda. Ey, kambi boyvachcha, baxtga. Ha, yurgim qoldi. Короче, videoni tugatib tur, to'xtab tur, bir minut. Короче, jigarlar, like, podpiska, obuna qo'yinglar. Bot gapirib qo'ying, qaytarmaysiz. Nima deyman boshqa? 6000 ta bo'lsin tez-tez bu yerda. Nima deyman Bo'ldi. boshqa? Zo'r. Mana mana vaqa qarangda, baq baq. Mana. Mana orqachalar. 6K Flix uz. Oda. Jigarlar, obuna, подписка, layk, подписка bosib tashlanglar. Kambag'al va boy videosi qanaqa chiqibdi, yoqqan bo'lsa kommentga yozib ketinglar. Jo'ja chiqsa obuna bo'lasizlar. Pash, obuna bo'lasizlar, короче, bo'ldi.